Menga ko'changni nomini ayta olasanmi? Go'zal Qo'rg'on 351-ko'cha. LBT 370 dan Go'zal Qo'rg'on 351 ga 3391 kilometr. Oramizda faqatgina 3391 kilometr masofa bor ekan. Hozir nima o'ylayotganingni menga ham aytasan. Hoy, nimanidir o'ylab qolganingni ko'rdim. Aldab qutulolmaysan. Oramizda bir dunyo bor dedim. Men esa oramizda to'rttagina raqam bor dedim. Biz ketma-ket turgan to'rttagina raqamdan qo'rqamizmi? Sen qo'rqayotgan bo'lishing mumkin. Lekin men qo'rqmayman, Izmir. Vaziyat qanday bo'lishidan qat'iy nazar men sevib qoldimmi, qo'rqmayman.